baxtiyor aka ashurmatovni mehmon sifatida chaqirdim chunki qo'rondagi faoliyatimga kelsak и bizda shunday munozaralar bo'ldiki ularga yoqqan o'yinchi menga yoqmaydi menga yoqsa ularga yoqmaydi biz ayrim pozitsiyalar bo'yicha ko'p talashdik munozara qildik bahslashdik lekin shunday holat bo'ldiki man oxiri aytdim odamgarchilikmi insoniylikmi bu noto'g'rilik yana bir bor amin bo'ldim bu ham o'zini oqlamadi shu sababli man o'ylaymanki baribi vaqt yetishmadi natija ko'rsatishimizga siz bosh murabbiyiz natija javob berishingiz kerak gapirishni xohlamagan bo'lardim lekin qandaydir o'zini qiziqishi borki aytaylik besh so'mlik futbolchini sakkiz so'mga olib kelyapti ishdan ketamiz deganlar mana ishlab o'tiribdi boshqa murabbiy chaqirishdi bo'ldi yigirma besh million sanga bonus olib chiqqaningga super ligaga vaholanki jismoniy fizovdan murabbiydi shartnomasida ikki yuz to'qson besh million bonus turibdi ketib turib sport direktoriga aytyapman bu ishonch asosida aka ukachilik qilib tuzgan faoliyatimdagi oxirgi shartnoma butkul yutqizib sizni bu mashg'ulotlar jarayonini bezdirdi ochiq gap ho'p desalaring yaypan futbolni rivojlantirish uchun biz borimizni beraylik tur murabbiyi bo'ldizda chempionat aziya versiyasida turon jamoasi rahbarlari bilan do'stona xayrlashdik sog' bo'lishsin man o'ylaymanki qilgan mehnatlariga yarasha baribir taqdirlanishadi assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari chempionat aziya sayti o'quvchilari e, bugungi loyihamiz endi podkastcha gaplashamiz e, e, loyihada bugungi mehmonimiz e, taniqli futbolchi sobiq futbolchi taniqli murabbiy e, baxtiyor aka ashurmatovni mehmon sifatida chaqirdim chunki E, bugungi gaplashamiz e, e, podkastcha gaplashamiz loyihamizda e, bu intervyu olmaymiz shunchaki su suhbat quramiz e, man o'zimni qiziqtiradigan va man o'ylaymanki muxlislarni ham qiziqtiradigan e, mavzularda ya'ni o'zbek murabbiylik maktabi maktabi demaylik o'zbek murabbiylik sohasidagi e, yutuq kamchilik muammo xatolar haqida imkon darajasida gaplashamiz o'zimni fikrlarim bor bu borada o'ylaymanki baxtiyor aka ashurmatov bilan juda yam bir qizg'in suhbat kezi kelganda bahs munozara ham bo'lishi mumkin hech qanaqa bu yerda o'ylab qo'yilgan yoki bir aniq kelishib olingan mavzu yo'q yoki hozir chaqirdim mavzuni aytdik va hamma gapni mana shu yerda gaplashamiz o'ylaymanki bu sizlarga ham qiziq bo'lishi mumkin agarda qiziq bo'lsa undan xursand bo'lamiz baxtiyor aka xush kelibsiz assalomu alaykum o'zi adashmasam to'rondan ketganingizdan keyin bir kundan keyinmi shu taklif bilan chiqdi manimcha kutilmagan balki kutilgan taklif bo'ldi bu hozir yana aytib o'taman bu intervyu emas ya'ni savol javob qanaqadir savollar endi nima deydi gap kelganda savol bo'lib ketishi mumkin lekin asosan gaplashamiz man xohlardimki bugungi podkastimizda o'sha siz bilan o'zbek futboli haqidagi ayniqsa o'sha murabbiylik sohasidagi ko'pchilik bilmaydigan ko'pchilik ilg'amaydigan va hozirgi uh, real holatdagi muammo kamchilik yutuqlar haqida va o'zi umuman o'zbek murabbiylari e'tibor qilmayotgan jihatlar haqidagi fikrlarimga balki sizni ham fikrlaringiz yoki biz bilmaydigan biz ilg'amaydigan o'sha uh, nyuanslarni ochiqlab o'tsangiz manimcha xursand bo'lardim o'ylaymanki uh, shu mavzuda bugun ko'proq suhbat bo'ladi va e, birinchi o'sha mavzuni ochishni e, boshlaydigan savol shunaqaki o'zi bu mavsumda turon jamoasida e, mavsumni boshladingiz e, jamoa yaxshi yig'ildi e, jamoani o'yinlari ham yaxshi edi tan olish kerak yomon emas va kezi kelganda umuman kutilmagan jamoalardan ochkolar olindi lekin baribir nimadir o'xshamadi u o'zizga man manimcha ma'lum vaqt o'tdi o'ziz o'ylab ko'rdizmi aynan nimada xato kelib chiqdiki to'rondagi faoliyatingiz nimadi muvaffaqiyatli chiqmagan sababi nimada bo'ldi endi gapni ochig'i hozir mana aytib o'tdingiz chempionat aziya saytiga ko'p kiraman o'zim ham chunki o'zbekiston futboliga oid bo'lgan yangiliklarni chempionat aziya orqali lo'ndi aniq vaqtda berib borishadi shu hozir taklif bo'lganda yo'q demasdan suhbatga keldim aytib o'tganingizdek bu yerda har doim aytaylik jurnalistlar chaqirishganda oldindan mana bu savollar deysa yo bemalol savollar beraveringlar o'sha savoldan kelib chiqib javob beraman deb aytaman to'g'ri ayrim mutaxassislar qochishga jurnalistlar bilan kamroq muloqot qilishga harakat qiladi balkim to'g'ridir lekin baribir aytaylik o'zbekiston futbol muxlislarini chempionat aziya sayti muxlislarini baribir futbolchidagi muammolar futbolchidagi yangiliklar qiziqtiradi ularga ma'lumot yetkazib berish sizlarni ishlaring sizlarga aytaylik murabbiylar suhbatdan qochaversa unda chempionat aziya muxlislari ham yoki bo'lmasam o'zbekiston futbol muxlislari ham yangiliklardan to'liq xabardor bo'lishmaydi man o'ylaymanki bu noto'g'ri shu sababli man o'ylayman suhbat davomida endi to'g'ri buni ham tan olish kerak bizda ko'p narsa ochiq oydin aytilmaydi lekin iloji boricha ochiq oydinroq gaplashishga harakat qilamiz to'rondagi faoliyatimga kelsak gapni ochig'i juda katta niyatlar bilan juda katta ishtiyoq bilan juda katta umidlar bilan ishonch bilan chempionatga kirib borgan edik to'g'ri bundan ham aytaylik yaxshiroq tarkib yig'ish imkoni <imitation> bor edi man <imitation> o'ylayman bu yerda birinchi bo'lib mani xatoyim bo'ldiki seleksiya jarayonida man xatoga yo'l qo'ydim qaysi ma'noda aytaylik man hozirgi bor o'yinchilardan e, nisbatan balkim narx tomonidan arzonroq bo'lsada futbolist e, e, mana shu narsa tarafdori edimki maydonga chiqqandan keyin borini berib sinalgan o'zi bilgan o'yinini talablarini biladigan bitta ikkita gapni ochig'i futbolchilarni taklif qila olmadim bu yerda man o'ylaymanki mani aybim o'z fikrimi o'z qarorimni bo'ldi jamoani ishonib topshiryapsizlarmi bo'ldi qo'yib beringlar manga aytaylik jamoa uh, byudjetini aytinglar mana shundan kelib uh, chiqib jamoa tizimi futbolchilarni yig'aman deb aytishim kerak to'g'ri manga jamoaga uh, juda uh, yaxshi sharoitlar yaratib berishdi bunday olib qarasa beshta işte, legioner uh, olib berishdi işte, bu uh, gapni ochig'i uh, juda katta uh, finans talab qiladi bu uchun rahbarlarimizga minnatdorchilik bildirib o'tgan bo'lardim lekin man o'ylaymanki legioner olishda ham baribir xatolik bo'ldi chunki bizni xatomiz man aytib o'tgandek mavsumga tayyorgarlik ko'rish jarayonida aniq aniq uh, seleksiya uh, yo'nalishi bo'lmadi bizda boshida biz uh, nisbatan aytaylik uh, uh, byudjet katta bo'lmagan futbolchilar izlashga harakat qildik mavsumga ozgina qolganda legioner uh, oliylar komandani kuchaytirish kerak deyildi biz shoshma uh, uh, shosharlik bilan oldik man o'ylaymanki legioner olishda uh, bu juda yam uh, noto'g'ri qaror ekanligi yana bir bor amin bo'ldim bizda gapni ochig' ligener tanlashda jamoada sport direktori bor andrey kiryuxin jamoa direktori bor abduvahobjon birgalikda biz o'yinchi tanlay boshladik bu yerda bitta muammo bo'ldiki andrey kiryuxin o'zi e agent agentlikdan chiqqan hozir ham shug'ullanadi и bizda shunday munozaralar bo'ldiki ularga yoqqan o'yinchi manga yoqmaydi manga yoqsa ularga yoqmaydi biz ayrim pozitsiyalar bo'yicha ko'p tanlashdik munozara qildik bahslashdik lekin shunday holat bo'ldiki men uh, oxiri aytdim e, manga qaranglar to'g'ri tushuninglar ertadan keyin natijaga man javob beraman o'shaning uchun legioner sizlar manga taklif qilinglar tanlash imkoni manda bo'lishi kerak mayli pullarni hammasini o'zlaring gaplashinglar lekin man aytgan ma'qul kelgan o'yinchini tanlaylik desam yo'q aka biz uchalamiz javob e, e, beramiz ishdan uchalamiz ketamizku degan fikr bildirishi bergan to'xta andrey uchalamiz ketmaymiz birinchi o'rinda murabbiy baribir aybdor bo'ladi murabbiy ketadi abduvahobjon mahalliy yigit shuncha yil yaypan futbol rivojilanisha hissasini qo'shgan uni ketishi noto'g'ri bo'ladi Sen ham ketmaysan degan paytimda yo'q to'g'ri abduvahobjon ketmasa ham men ham ketaman men ham javobgarman degan fikrni bildirganda de, gapni ochigii hayron qolgan edim bu seleksiya jarayonida keyin biz aytaylik e sport direktorimiz olgan aytgan e o'yinchini oldik ham lekin bu ham o'zini oqlamadi legionerlar jamoaga moslashib ketish uchun vaqt kerak bo'ldi o'yinni tashkillashtirib olishimiz uchun aytaylik tayyorgarlik jarayonidi boshqa tarkibda o'ynadik va mavsumga uchta yangi qo'shilgan legioner ularni chetdan olib kelgansiz sostavga qo'yish kerak imkon darajasida shunday holat bo'ldi shu sababli biz o'yinni shakllantirib olish uchun yana ozgina vaqt yo'qotdik yana bitta xatoim bu yerda gapni ochig'i o'tgan yili futbolchilar mehnat qildi superliga olib chiqishdi shu sababli ko'p futbolchilarga man sizlar bilan keyingi yilga ham birga ishlayman mehnatlaringga yarasha sizlar yana sharoitlaring ko'tariladi birga ishlaymiz degan fikrni bildirgandim shunga amal qildim lekin gapni ochig'ini aytaman tan olish kerak bu qarorim o'zini oqlamadi ayrim futbolchilar aytaylik pro ligada asos tarkibda o'ynagan o'yinchilar bu yerda zaxirada qolsa noto'g'ri tushunishni boshladi yoki bo'lmasa ham yoki shu yigitlar o'tgan yili mehnati singan deb tarkibni de boshqacha o'ylasamda o'sha futbolchiga ke shundan boshlay shunga ishonch bildiriy deb man o'ylaymanki birinchi o'yinlarda biz tarkibni uh, noto'g'ri tanladik murabbiylar shtabi uh, bu yerda uh, qandaydir odamgarchilikmi insoniylikmi bu noto'g'rilik yana bir bor amin -am bo'ldim bu ham -ok o'zini oqlamadi va aytib o'tganingizdek uh, jamoa yomon yig'ilmagan tarkib uh, qayedadir omad -oh yetishmadi lekin uh, natija bo'lmasa murabbiy aybdor bo'ladi to'g'ri muxlislar mana natija qilaolmayapti boshqa deyishadi lekin jamoa ichidagi muhit qanday holat bo'lgan bu juda ko'p faktorlarga bog'liq lekin murabbiy o'z bo'yniga oladi aybni ishdan bo'shaydi shu sababli man o'ylaymanki vaqt yetishmadi natija ko'rsatishimizga shu qaysidir o'yindan keyin olimpik bilan bo'lgan o'yindan keyin Uh, rahbarlar bilan gaplashganimda man shunday fikr bildirdimki uh, sizlar to'g'ri katta mehnat qildilaring sharoit yaratib berdilaring lekin uh, man ham futbolni ichida uh, birinchi yil emasman uh, avvalo xudo xudo xohlasa bu jamoa tushib ketmaydi super ligadan de. uh, agar dedim super ligadan de tushib ketadigan bo'lsa man shu narsaga ham tayyormanki boshqa murabbiylik kasbini yig'ishtirib qo'yib murabbiy ham bo'lib ham bosh murabbiy bo'lib ham ishlamaslikka tayyorman shunchalik ishonchim uh, komil edi xudo xohlasa chiqib ketamiz degan fikrni de bildirgandim uh, lekin bilmadim uh, qaysi vaziyatda nima holat bo'ldi endi to'g'ri uh, uh, chunki metallurgda murabbiy alishdi uch ochko edi uh, su'dionada uch ochko bilan uh, ikki ochko edi ularda ham yorqin aka ishdan ketdi man gapni ochig'i uh, rahbarlarimiz ishonch bildirishyapti bu o'tgan uh, yilgi juda qiyin vaziyatdan uh, superligaga olib chiqqanimiz hisobiga uh, bu yilgi mavsumga ham baribir ishonch borligi hisobiga yana nefti nobahor bilan imkoniyat beriladi degan niyatda edim umidda edim lekin shunday qarorga kelishdi ularni qarorini hurmat qilaman yaxshilikka bo'lsin shu sababli ketishimga to'g'ri keldi baxtiyor aka hozir aytdigizku birinchi o'sha seleksiyada xatolik boshlandi dedingiz man bu fikrga qo'shilaman balki xabaringiz bor ba'zi bir muxlislarni ham balki xabari bordir man ham shu endi agentlik deydim yoki skautlik ya'ni seleksiya jarayoniga aloqam borda to'g'ri aytib o'tdingiz boya Iı, masalan ıı, sport direktor ya'ni klub direktori bilan o'tirib bahs bo'ldi dediz man bitta narsaga e'tibor berdim o'sha adashmasam kumburich himoyachi boyovich hujumchi serbiyalik и e, zakariyani o'sha dedlayn eng oxirgi kuni oldinglar ya'ni aytmoqchi bo'lganim agar siz bosh murabbiyisiz natija javob berishingiz kerak ular deylik ular seleksiyani jarayoniga ular javob beradigan -ber bo'lsa nahotki ularga savol tug'ilmadiki nimaga e, mavsum boshlanishiga eng bir ikki, endi bunaqa aytganda 2 daqiqa qolganda eng asosiy uchta legioner bu asos tarkib o'yinchilari bo'lish kerak potensial eng yaqin nomzod va uchala e, futbolchini eng oxirida zibor tugagandan keyin olish va ular bilan zibor o'tamasdan va masalan birinchi o'yinda aniq eslayman o'sha kumurovichning qo'pol e, xatosi gollarga olib kelgandi va bu ta'sirini baribir ko'rsatdi demoqchiman ya'ni aytmoqchi bo'lganim nimaga seleksiya jarayonidagi bu xatolikni rahbariyat inobatga olmadim en bunga baribir siz javob bera berolmaysizku to'g'ri gapni ochig'i aytaylik mana beshta liger olgan bo'lsak to'rttasini manga aytishdi gapni ochig'i o'zim kamroq aytaylik o'zim tanishlarim orqali kamroq o'yinchi olishga harakat qildim ortiqcha gap so'z bo'lmasligi uchun bundan qochishga harakat qildim halol ishladim biror joyda aldab yoki noto'g'ri yurgan yo'lim yo'q shu sababli to'g'ri natija beshta to'rda bo'lmadi lekin turon jamoasi rahbarlari yuzim yorug har doim ularni yuziga tik qaray olaman lekin mana shu jarayonda aytaylik boyvich uni taklif qilishganda to'g'ri ikkita uchta variant bor edi lekin boyvichda biz axborot <laughs> yig'dik <laughs> uni juda ko'p gollar kiritganini bilardik serbiyada eng yaxshi hujumchilardan to'p uchtalikka kiradigan hujumchi edi man o'ylaymanki buih bo'yicha adashmadik lekin unga ham ozgina vaqt kerakedi bu vaqt yetmadi kumburich bo'yicha biz boshqa himoyachi olmoqchi edik lekin nikola kumburichni aytaylik o'sha bizda o'ynab ketgan petvich maslahat berdi biz uni oldik man uni qo'pol xato demagan bo'lardim to'g'ri oshu o'yinda uni uh, iminov aldab o'tib uh, gol kiritdi unga ham vaqt kerak edi bu juda yakka kurashlarda uh, kuchli futbolchi agar vaqt bo'lsa mana hozir ketganimdan keyin ham asos -as tarkibda o'ynab turgani uni yomon saviyadagi futbolchi uh, emasligidan dalolat uh, zakara beklarishvilini aytaylik uh, oxirgi uh, vaziyatda mana shu yaxshi deyishdi boshqa bir ikki marta uni to'xtatdim boshqa Uh, o'yinchida qaror uh, qildik lekin ular bilan gaplashish jarayonida uh, nimadir aytaylik uh, xalaqit qildi biz o'yinchilar uh, ololmadik va beglarishvili uh, variantni to'xtadik endi gapni ochig'i man uh, tanlaydigan futbol jangovorroq uh, yakka kurashlarda kuchliroq zakariya to'p bilan yaxshi lekin aytaylik uh, bizdaqangi jamoalar uchun uh, biz unaqa toza futbolchi jamoamizni uh, tarkibda qo'yishimiz qiyindi lekin shunga qaramasdan mayli topishda endi legioner olish kerak ekan ertadan keyin mana <coughs> legioner olinglar deganda olmadilaring degan holat bo'lmasligi uchun oldik man o'ylayman bu hatto mana gapni ochig'i bir ikkita o'yinchilarni tarkibga qo'ymagan o'yinchilarim yoki bo'lmasa legionerlar bo'yicha noto'g'ri qildingmikin degan fikr bor edi lekin nobahor bilan bo'lgan o'yinni ko'rib qarorimiz to'g'riligini biz o'sha legioner bo'yicha ham to'g'ri o'ylaganligimizga amin bo'ldim aytyapsiz sport direktori lekin bu yerda bitta narsa borki sport direktori ham agentstva bilan shug'ullanadigan jamoada bo'lishi man o'ylaymanki bu yerda qandaydir o'zini qiziqishidan kelib chiqib qaror qilib qo'ymasligi kerak chunki mana siz aytyapsiz agentstva bilan bu siremas aytaylik har bir aytaylik agent op, o'yinchi olib kelgandan keyin o'zbekiston klublariga aytaylik qandaydir undan baribir pul foydalanish kerak faqat futbolga bo'lgan mehri sababli o'yinchi olib kelinmaydiku shu sababli o'zini aytaylik shaxsiy manfaatini ustun qo'ymasligi kerak aytaylik mana boyevich yoki kuburoich yoki boshqa olgan o'yinchilarimiz bo'yicha har bitta o'yinchi bo'yicha aytaylik sakkiz so'm oyligimi yalinib iltimos qilib gaplashib tanishlar qo'shib tushirib oldik lekin oxirgi olingan bo'yicha aytilgan narxi aytilganga olindi man endi hozir fakt bo'lmasdan buni gapirishni xohlamagan bo'lardim lekin qandaydir o'zini qiziqishi borki aytaylikbesh so'mlik futbolchini sakkiz so'mga olib kelyapti buni murabbiy sifatida buni endi yomon yigit emas yuqori texnikaga ega lekin futbolga ham tushmaydi mos kelmaydi ha i puli ham baribir o'zbekiston futboli narxlarida biz yaxshi bilamiz to'g'ri narxlar oshdi lekin man o'ylaymanki bu yerda xatolik bo'ldi ну buni yashirmaslik kerak mani fikrimcha ustida bu yerda kimdir manfaatdor bu albatta noto'g'ri deylik jamoada sport direktori bo'lib ishlab turib o'sha agentlik yoki buni yo o'sha seleksiya masalan seleksiyaga qiziqqan odam jamoa seleksioner yoki sport direktor seleksiyaga javob beradi va u o'shani o'zi yetarli bo'lishi kerak и oh. yana ya, bitta narsada hozir sal o'tib ketib qoldik balki m n boya aytib o'tdizki murabbiy futbolchi tanlash huquqi sizda bo'lishi kerak ular aytganingizda taklif berishi kerak lekin ular tanlash huquqiga egaligi bu noto'g'ri emasmi deylik siz qurayotgan futbolni siz bilasiz sizga jangovor futbolchilar kerak siz o'zizni uslubingizga mos futbolchi e, tanlaysiz lekin aytganingizdek sizga yoqqan ularga yoqmagani bu jamoa zarariga ishlamadimi jamoa zarariga ishladi bu yerda aytib o'tganimdek to'rtta legionerni baribir o'zimiz ko'rib maslahatlashib ikkitasini juda yam chuqur o'rgandik dushan dushensvich bilan va anrini ular yomon saviydagi futbolchilar emas hozir jamoada ham har bir o'yinda asosiy tarkibda chiqishyapti lekin oxiridagi baribir ligionerni ozgina shoshganimiz bo'ldi bizda chunki vaqt kam edi gapni ochig'i jamoa rahbarlaridan biri isroiljon bilan gaplashamiz aka ko'payib ketyapti legionerlar to'xtatishga qaror qilamiz jamoa ichida ayrimlar aaka olish kerak ertadan keyin nimaga olmadinglar degan gap so'z bo'lishi mumkin chunki man qaysi jamoada ishlasam o'sha jamoani aytaylik mablag'ini pulini xuddi o'zimni pulimdek jamoa uchun qandaydir tejashga harakat qilganman e mani pulim oru emas mana o'yinchiga uncha bunisiga uncha berimaganman o'shani baribir qiyinchilik bilan topadi deb talashib futbolchilar bilan ham tushirib shu narsani aytardimki mana man aytaylik chaqirgan futbolchilar quvondir ro'ziyev yoki norbekov yoki azim ahmedov birorta jamoa birorta mutaxassis e biz buni uh, aytaylik besh uh, million oylikka olib turgandik sizlar sakkiz millionga olibsizlar degan fikrni de, uh, bildiraolmasligi de mani ishonchim komil edi chunki bu futbolchilarni bundan yaxshiroq pul tomondan taklifi bor edi lekin o'shalar nisbatankamroq uh, summaga olib kelindi su siz aytgan uh, fikrga kelsam gapni ochig'i nimaga man aytaylik mirjalol aka qosimov yoki bo'lmasa samil aka babayan ro'zixul aka berdiyev ularni hurmat qilaman ular bosh murabbiymi bosh murabbiysiz jamoaga aloqador bo'lgan birorta ish ularni ruxsatisiz bo'lmaydi bu yerda man o'ylaymanki ozgina o'zbekcha mentalitet aka ukachilik gap so'z bo'lmasin ishonch asosida mana shunday holat bo'ldi bu yerda man aybni o'zimdan izlashim kerak bu manga juda yam katta dars bo'ldi chunki o'sha yerda mani aytganim aytgan deganim degan bo'ldi mana shu manga maqsad qo'yyapsizlarmi vazifa qo'yyapsizlarmi bo'ldi man tanlayman ertadan keyin man javob beraman hammasi uchun shunday fikrdaman qat'iy turishim kerak edi man bu yerda ham kelib bular no, deylik o'sha uch kishi bahslashganimizda ham hozir aytaylik man o'zim chaqirgan o'yinchini olsam qandaydir bunda qiziqishi bor chunki hammamiz bilamizki baribir o'yinchi o'zbekistonga chet eldan olib kirsangiz agentlar foydalanadi shu qiziqishi bo'lmasin bu dunyoda shunaqa yo'q bunih ayblamoqchi emasman man shu narsani ham o'zimdan sohi qilmoqchi bo'ldimi mana shu yerdaman gapni ochig'i bo'shlik qildim o'zimni qarorimni qat'iy turishim kerak edi mana hozir nima bo'ldi beshta tu'r o'tdi man ishdan bo'shadim ishsiz o'tiribman man bilan birga ishga ketamiz bir ishdan ketamiz deganlar mana ishlab o'tiribdi boshqa murabbiy chaqirishdi o'shaning uchun bu yerda mani bo'shligim deb o'ylayman baxtiyor aka hozir bo'shligingiz ham va ya yana mani shaxsiy fikrimcha masalan siz bosh murabbiysiz u bitta sizda emasda o'zbek murabbiylar ko'pida balki shunaqa bo'ladi mani nazarimda murabbiylar klub e, kamroq e, masalan legoner izlagunham arzonroq yo'q masalan deylik siz murabbiysiz rahbariyat bilan gaplashasiz aniq mana shunaqa задачаmi mana shu natija qilish kerak manga mana bunaqa mana bunaqa darajadagi futbolchi yoki legioner kerak siz uni narxiga puliga umuman ahamiyat bermaysiz siz o'zizga yoqqan futbolchi olishingiz kerak chunki mana hozir siz ishsizsiz natija endi deylik qilolmadingiz va ishdan ketdingiz lekin aslida siz o'zingizni talablaringizni bajartirib keyinchalik o'xshamasa ketganizda o'zizga alam qilmasdida juda to'g'ri aytyapsiz qarang man misol uchun mo'min miliyevni olishdi to'g'ri u kam gol urgan bo'lishi mumkin lekin shunaqangi sof yigit ko'ngli toza yigit maydonda borini beradigan aytaylik bosim uyushtirish kerakmi jamoa raqib himoyachilariga bosim uushda to'qson minut yugurib beradiganchi to'pni saqlanadi yakka kurashlarda kuchli aytib o'tgandim kam gol urgan deyildi bo'ldi deb o'zimni qarorimda turman murod xolmuhammedov aytaylik olamiz olmaymiz aytaylik murod xolmuhammedovga finansiga kelganda biz uh, har bitta chaqirilgan aytaylik legionerdan kam uh, summa aytyapmiz agar o'shani ozgina biz qo'shib gaplashganimizda uh, murod xolmuhammed olsak qaysi uh, ma'noda standartlariz kuchayadi uh, himoyadan hujumga o'tishda işte, muammoga uchramaysiz chunki uh, hujumlarni juda yaxshi boshlaydi uh, outlar standart vaziyatlar kuchayadi uh, uzun qarshi hujumlarga chiqib ketish uchun yaxshi himoyachiga ega bo'lasiz u yerda ham man gapni ochig'i qat'iy turaolmadim yo'q manga mana shu o'yinchini olib beringlar mana shu o'yinchilar bilan man natija qilaman sizlar aytgan narsani deb turishim kerak edi o'shaning uchun bu manga juda katta dars bo'ldi shartnoma tuzishda ham shunday holat gapni ochig'i shartnomada agar endi siz jamoada ishlagansiz bilasiz shartnomada band bor aytaylik bir yillik shartnoma tuzilyapti agar muddatidan avval ishdan bo'shatilsa mana o'qiymiz eshitamiz pachiti bo'shatdi misol uchun o'n million o'n besh million to'lab beradi boshqa bizda tan olish kerak o'zbek murabbiylar ayrim to'g'ri siz aybingizni aytan agentiz yo'q mana mana shu siz şu... shu ishni işte, o'sha rahbarlar bilan qil olmagansiz chunki yuz xotira hurmat u man endi so'ramoqchidim u shartnoma muddatiz ma, yangi mavsum uzaytirildim qanchagacha edi va qanaqaqa ketdiz masalanda siz endi gapingizdan tushunyapmanki buni ham masalan xotirda endi aka ukachilik bo'ldi ishon manga u ishemasda u professional futbol klubini ham ishi emas bu professional futbol professional futbol murabbiy sifatida sizni ham aybizda mayli siz masalan deylik anaqa e, bunga jazm qila qilolmadizmi shuning uchun y mani huquqlarimni himoya qiladigan va mani shartnomamga javob beradigan vakilim bor deb mana shunaqa narsalarda baribir o'zbek murabbiylarini bir muammolardan bittasida o'zbek murabbiylari yana bitta o'zi bugungi mavzu ham shuku o'zbek murabbiylarini yana bitta muammosi bu biz o'zimizni qobig'imizda qolib ketyapmizda masalan ey bo'ldi o'zbekiston super ligasida variant bo'lsa ishlayman yuraveraman bir maqsad aniqroq hech bo'lmasa o'sha m ma, deylik man yaqinda qirg'iziston terma jamoasi bosh murabbiy oldida masalan o'zbek murabbiylarini man ishonaman salohiyati yetadi masalan markaziy osiyodagi istalgan terma jamoani boshqarishga yoki yaxshi klublarini keyinchalik undan ham yuqoriga faqat maqsadni kattaroq qo'yish kerak emasmi demoqhiman juda juda to'g'ri aytyapsiz e, murabbiylarga ham aytaylik e, agent orqali gaplashish to'g'ri yo'l deb o'ylayman man sizga hozir shartnoma tuzish jarayonini aytib beraman endi gapni ochig'i o'tgan yili yilni oxirigacha kelishgan edik unda ham shartnomada qanday oylikdi kelishdik jamoa superliga chiqsa bonus beriladi ho'p bonus summasi qancha unda aleksandr azimov rahbar hozir ham ishlayapti endi gapni ochig'i shuni ham aytib o'tish kerakki aleksandr azimov baribir jamoaga jon kuydirib pulini tejash uchun harakat qiladigan rahbar edi keyin shunday holat bo'ldiki superliga chiqdik juda qiyin vaziyatdan man aytyapmanki bonus kelishgan edik qanaqangi bo'ladi mana chiqqanimiz uchun deb aytsam san qanaqangi deb aytasan deb so'rayapti xijolat bo'lyapmanda mayli bo'lmasam ellik million bonus chiqilganiga iloji bormi bo'lmasam shunaqa kontrakt yozib ketaylik degandaye че hammasi yaxshi bo'ladi deyilgan edi desam e ellik million qanday ellik million ho'p qanaqa o bonus qancha nechi pul bo'lishi mumkin besh million o'n million desam bo'ldi yigirma besh million sanga bonus olib chiqqaninga super ligaga vaholanki jismoniy физподгоовкаdan murabbiyda shartnomasida ikki yuzi to'qson besh million bonus turibdi bosh murabbiyga yigirma besh million bonus man aytyapman key bo'ldi o'tib ketdi mayli talashma bu bitta nima bo'ldimi keyin shartnoma nima qilish jarayonida gaplashyapman aytaylik boshqa jamoada ishlagan nimadan nisbatan kamroq man aytdim ho'p mayli qo'qondagi nimani shunaqangi shartnoma bo'yicha qilaylik hech bo'lmasa mana vaqt o'tyapti narxlar ko'tarildi lekin shunaqa desam aytishdiki nisbatan bizda bunaqa holat mayli nima qilavering hali ko'p yil ishlaymiz yildan yilga oshirib boramiz ho'p mayli keyin sport direktori bilan shartnoma tuzyapman aytib o'tmoqchi bo'lganim har bir shartnomada murabbiylar qaysi jamoada ishlagan bo'lsam muddatidan avval murabbiy bir tomonlama ishdan bo'shatilsa aytaylik minimum summa yuz million yuz million to'lanadi mana chet ellardaa millionlar to'lanadi yuz million to'lanadi va ishdan bo'shatish huquqi bor klubda qo'l <gul> qo'yib tursak aka bu yuz million summani olib tashla xo'p dedim turaversin uh, bilib bo'lmaydiku desam ye aka endi rahbarlarga baxtiyor aka mana summaga nima qilyapti desam noto'g'ri tushunishmasin uch to'rt yil ishlaymizu aka ukamiz uh, aka nima qilib bo'ldi xo'p mayli olib tashla keyin shartnomaga qo'l qo'yyapmanda qo'yib turganda uh, hamma summalar man ishdan bo'shatilsan bir tomonlama agar komanda oxiri o'n uchinchi o'n to'rt bu uh, farqi yo'q birinchi kurugdan keyinmi yoki ikkita turdan keyinmi bitta turdan keyinmi olib tashlash huquqini klub saqlab qolyapti ishdan bo'shatsa hech qanaqangi summa to'lanmaydi trenerga man aytyapman ho'p siz ishonch asosida dedingiz man hech qachon ketgan jamoalarimda manauncha pul berasan yoki talashmaganman biror joyda yozmaganman jamoalarda pulim qolib ketgan qo'l tashlashganman do'stona xayrlashganman lekin bir tomonlama bo'lib qolyapti ho'p bularni ham olib tashlang dedim ishdan bo'shatish agar sizlarga dim ishim ma'qul kelmasa xohlagan paytlaring o'tiramiz gaplashamiz ishdan ketishda u muammo emas ishonmagan joyda ishonch yo'q joyda man har doim ketganman degan fikrni bildirsam ya bo'ldi biz uch to'rt yil birgamiz siz ko'nglingizni xotirjam qiling qo'ldi qo'yavering bir yilga shartnoma tuzyapman hech qanaqa o'zimni стraxoвка qilganim yo'q vaholanki aytaylik o'tgan yili baribir jamoani super ligaga olib chiqdik endi qo'qondan ketganimda ham unaqangi juda tushib ketadigan holat holat demagan bo'lardim chunki yaxshi jamoa yig'ilgan edi aytmoqchi bo'lganim ish topishim ehtimoli yuqoriroq edi man ishonch asosida shartnomani tuzdim fevral mart aprel ikki yarim oyda ishdan bo'shayapman bu degani hozir mavsum o'rtasida biror kishi murabbiy chaqirishi ham qiyin ham natija bo'lmadi to'g'ri beshta to'rt o'tdi lekin natija bo'lmadi obro'yim ham tushgan shunday holat bo'ldiki ketib turib sport direktoriga aytyapman bu ishonch asosida aka ukachilik qilib tuzgan faoliyatimdagi oxirgi shartnoma bundan keyin endi faqat qog'oz gapiradigan bo'lsa mayli qog'oz finans bo'yicha ham gaplashilganda xuddi shunaqa holat bo'lgan edi lekin qog'ozda hammasini datalari ko'rsatib ketmaganligi sababli mablag' tomonidan ham talashmasdan shunday qo'l tashlashdik xayrlashdik yaxshi munosabatda qoldiz butkul yutqizib sizni butkul yuidi baxtiyor aka hozir qarang siz aytyapsizki man shartnoma tuzyapman sport direktori bilan shu yuz million masalan n o'sha muddatdan oldin shartnoma bir tomonlama buziladigan bo'lsa ikkinchi tomon masalan yutqizmaslik uchun o'zi butun dunyoda bor masalan nagelsma bo'shatdi haligacha oylik oladi masalan ikki ming yigirma oltinchi yilgacha ish topmasa bemalol o'sha kelishilgan oyligini kam ko'zsiz olib yuradi yoki ol paразendi bavariya сразу bermadi ular ham умный ход qilgin har oy berib turadi boshqa jamoaga o'tadigan bo'lsa ush to'xtatiladi ishini davom etirdi aytmoqchi bo'lganim qarang mana shu joyda bitta detal borda yana bitta bu tavsiyam siz bitta agent bilan ishlang bu degani hozir ko'pchilik futbol ichidagilar balki aytishimga a shahboz baxtiyor akani hozir o'zi bilan yo'q man birinchidan agent emasmano'chuaqa bor lekin man sizga shunchaki tavsiya bermoqchiman bu noto'g'rida ch o'zbekchilik u qarang bitta narsani endi o'sha yerda siz endi yangi mavsum bilan turonda ko'p ishlayman yaxshi niyatda qilgansizda lekin professional shartnomami u niyat maqsad u jamoa hurmati hamma narsani chetlab professional shartnoma professional yondashish kerakda ular o'sha yuz millionni qo'ymaylik unaqa u klub nimaga qo'ydirmaslik harakat qilyapti endi mani xulosam shuki endi bunaqa temada ishlaganman ham ko'rganman ham shaxsiy xulosam balki ba, adashayotgandirman lekin to'qson foizga uveреnman shaxsiy xulosam bu fikrim ular birinchi qoqilish tizdanoq sizni bo'shatib boshqa rejasi bo'lganki siz faqatgina ularni superlia olib chiqib qo'ydigiz va ularni nima deydi sizni bo'shatishga asos yo'q edi birinchi asosdayoq mana sizni bo'shatib yuborishyaptida qo'pol qilib aytganda to'g'ri aytyapsiz v yana bir narsaki teshik quloq eshitadi ayniqsa futbolda endi biza eshitib yuramiz masalan sizni o'sha man eshitgandim o'sha mavsum oxiriga superlia olib chiqqandan keyin shartnoma tugadi va ularni plani boshqacha ketadi degan gap so'zlar ham eshitgandimda va mayli o'sha vaqtda bo'lmagandir lekin vaqt soati bilan o'sha hozirgi holat voqealar rivojini aytyapsiz va bo'layotganini ko'rib xulosa qiladigan bo'lsak bu o'zi oldindan kimnidir rejasida bo'lgan voqea bu man e, gapni ochig'i bunday o'ylamagan bo'lardim chunki e, mavsum tugagandan keyin shunaqa shartnoma uh, birinchi gaplashganda shu aleksandr uzakovich bilan uh, gaplashganman uh, o'shanda aytganman bunaqangi agar holat bo'lsa man shartnomani cho'zmayman degandi uh, uh, yo'q aka ko'nglingizni xotirjam uh, qiling ko'p yillar davomida ishlash niyatimiz bor uh, deyishganda uh, mani ishonchim uh, uh, ortgan shu sababli man shartnomani uh, uh, birinchi o'ringa uh, qo'ymaganman chunki gaypandiman uh, tan olish kerak Uh, rahbarlari ajoyib insonlar o'zbekiston mm. futboli rivojlanishi uchun juda katta mehnat qilishadi lekin uh, agar uh, aytaylik yonlarida futbol mutaxassisi futbolni yaxshi tushunadigan insonlar bo'lmaguncha uh, shunday murabbiylar alashaveradi o'sish uh, bo'lmaydi deb o'ylayman chunki uh, uh, jamoani ichida baribir endi ularni hamma narsaga e'tibor qilishga uh, qilishga vaqti bo'lmaydi uh, imkoni bo'lmaydi ularga qanday axborot yetkazib oladi bularga ham e'tibor berish kerak man bunda ishonch hosil qilgandim shu sababli man gapni ochig'i neftchi buxoroga ketib turib ham murabbiylar shtabi bilan gaplashib ketib turganda buxoro kubok mayli buni kubok o'yiniligi uchun e'tiborga olinmasligi mumkin lekin neftchi bizni oxirgi e, imkoniyatimiz asosiy e'tiborimiz neftchiga e, bo'lgan o'yinda edi buxoroga gapni ochig'i Uh, borib keldik moshinada bordik qaytdik bir kun yigitlarga dam berdimda ertasiga gaan uh, yig'ilishimiz kerak neftchiga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak yo'lda ketib turganimda jamoa uh, uh, rahbar o'sha jamoa klub direktoridan uh, telefon bo'lib qoldi uh, gaplashsam uh, baxtiyor aka unaqa bunaqa man aytdim abduvahobjon mayli qanaqa gapnday gapiring ochiq oydin desam aka shunaqa qarorga kelindi deyishadi man yashirmay ochiq oydin aytdim neft bilan o'yinda yutmasak bo'ldi ketaman o'zim tushunib turgandim manga gapni ochig'i ishonch bildirib turishgani to'g'ri o'tgan yili olib chiqqanligimiz sababli kyi mehnat qilib olib chiqdi yana baribir birorta imkoniyat neftc bilan yutmasak endi aytaylik ochko yo'qotsak oxiriga tushib qolardik shu sababli mas'uliyatni his qilib turgandim chiqib ketish imkoni bor degan fikrda edim shu sababli ochiq oydin aytdim rahbarlarimizga aytgin ayting rahbarlarimizga man nefchun yutmasak o'zim ketaman oxirgi imkoniyatdan foydalanishga sharoit yaratib berishsin degan fikrni bildirgundim yo aka aytuvdik yo'q deyishda hal bo'lmadi deyishdi bordim xayrlashdim do'stona xayrlashdik shu sababli ishonch bo'lmagan deylaman lekin aytib o'tganimdek o'sha rahbarlarimizni oldida yuradigan ayrim insonlar ularni fikrini o'zgartirdi degan fikrda man shunaqa deb o'ylayman turon rahbarlari bilan man ham uchrashganman ish yuzasidan o'shanda bilaman ajoyib aytganngizdek ajoyib insonlar ayniqsa o'sha isroil aka ham masalan juda faqat o'shanda man sezgandimki o'sha faqat nima deydi ko'pchilik baribir maslahat beradiku ular bilan ko'rishganda bu kimdir bunaqa qiling deydi kimdir bunaqa qiling ko'pchilikni eshitib yuborishlari biroz o'sha boshqaruvni anaqa beqarorlashtiryaptida va bu jihat ham endi murabbiy qachonki komfort ishlaydi faqat sharoit yaratilgan yoki deylik e, yaxshi o'yinchilar olib berilgani bu ham masalan yetarli emasda ishonch e, krediti bo'lishi kerak sizda ishonch krediti shunchakimum e, havoda bo'lgan ekanda so'zda bo'lgan va Yana. kimdir baribir masalan e, kim сразу baribir murabbiy neftchi bilan o'yinda yangi murabbiy stadionga kelibdimi значит sizni taqdiringiz ancha avvalroq hal bo'ldi shunaqa deb o'yladim ham gapni ochig'i aytaylik to'g'ri aytyapsiz isroilj jamoa uchun jon kuydiradi aka ko'p qimmat byudjet bo'lib ketyapti maslahatlashamiz to'xtatgan joyimizda yana ikkita uchta qo'shimcha o'yinchi olishga majbur bo'ldik aytib o'tmoqchi bo'lganim komandadagi holat Uh, bunyodkordan rahimjonov degan futbolchi uh, olingan asad mm. himoyachi uh, bilyapman nimaga olimpikka berib yubordik uh, ho'p o'zimizda yugurib arbi betda o'ynamasedi aytmoqchi uh, bo'lganim bosh murabbiyni uh, ruxsatisiz qarorisiz o'yinchilarni uh, boshqa jamoaga berib yuborish yoki bo'lmasam uh, kelsam aka bugun bazada aytaylik ikkita yosh futbolchilar nima sport direktori man aytyapman bularga hali emas emasman azim ahmedov quvondiq ro'ziyev vaholanki bu futbolchi deyapman hali o'rinbosarlar tarkibida ham o'ynamaydi o'n sakkiz o'n to'qqizda o'ynayapti bularda futbolga bo'lgan ishtiyoq so'nmaydimi bular qiyinchilik ko'rib o'sha sharoiti yomonroq bo'lgan bazada turib keyin sekin o'sib shu bosqichga kelish emasmi desam y bularni yaxshi ovqatlantirish kerak i asos tarkibga qo'shib qo'yilyapti gapni ochig'i o'yinlarda yutmaganimiz uchun tishimni tishimga qo'yib ke katta rahbarlar bilan gaplashib olaman ishonch bildirsalaring o'zimga qo'yib beringlar bunaqangi holatlar bo'lmasin aytaylik bitta o'yinchi berib yuborildi keyin o'rinbosarlar tarkibidan yana bitta o'yinchi berib yuborildi uchta o'yinchi berilyapti ho'p ijoraga ber qanaqa qilib ijaraga berdilaring buni dedim ikkita o'yinchi olish mumkin xalosgi desam yo'q buni ishonch asosida shartnomasini buzdik beriyubordik endi noto'g'ri holatlar ko'p yosh futbolchilar bazada yashashi buni uh, baribir murabbiy bosh murabbiy hal qilish kerak natija bo'lmaganligi sababli biz ham uh, qandaydir boshimiz egik uh, uh, dangal gaplasha olmaman o'ylayman uh, bu mani uh, aniq yuz foizli xatoyim o'n kunga imkon berishdimi ishonch bildirishdimi bir yilgami bir yarim yilgami bosh murabbiy jamoaga uh, asosiy jamoaga taalluqli bo'lgan har bitta masala bosh murabbiyni qarorisiz ruxsatsiz bo'lmasligi kerak shu qarorga keldim bu yerda uh, mani xatoyim bo'ldi bu man endi yana ham xulosa qilyapmanki hozir gaplaringizda bu juda noto'g'ri tizim e, bitta sizda emasda ba'zi ko'pchilik murabbiylarda ham shunaqa o'zbek murabbiylari masalan deylik end erkakcha gapga ishonadi bu to'g'ri yaxshi lekin masalan ishmi ish служба служба дружба дружба deydiyu shunaqa yo'lga qo'yish kerak demoqchiman e baxtiyor aka mayli bu unaqani gaplashdik bafurji manimcha tashkiliy masalalarda mani bitta jihat o'sha sizga telefon qilishimdan oldin shu mavzuni o'ylab turaman a siz to'ronda ishlardigizda mani nimaga o'zbek murabbiylarni bitta narsa e'tiborga oldim qaradim unaqa ko'zim tushmadi nimaga o'zbek murabbiylari o'n yil bo'lsa yo yigirma yil bo'lsa yo besh yil bo'lsin deylik har bir futbol murabbiyni yordamchisi bo'ladi ya'ni o'sha şey, miyasi eng yaqin yordamchisi uni kerakli paytda kamchiligini ayta oladigan kerakli paytda de to'g'ilay oladigan kerakli paytda o'sha deylik o'sha mashg'ulot jarayonida işte, ham bevosita ishtirok işte, etadigan yordamchi murabbiylarni klub almashtiradi jahon darajasidagi hamma e'tibor berin maurini ham almashtiradi har bir murabbiy almashtirib turadi yoki almashtirmasa ham deylik yana boshqa yani boshqa chunki yani tendensiya o'zgaryapti futbol bir joyda qotib qolmayaptida lekin sizda ham istalgan o'zbek murabbiylarda <laughs> murabbi asosiy yordamchi murabbiy almashmaydi va buni nimaga aytyapman shunchaki man osmondan olib gapirmayapman ko'p futbolchilar bilan ham baribir muloqot qilamiz ko'pchilik e bu mashg'ulotlar jarayonini bezdirdi ochiq gap nimaga chunki bir xillikda bir xillik siz mana shu narsani ham o'ylab ko'rmadigizmi ma. balki man bu bilan sizni yordamchingiz zohid akam zohid aka uzr sizga hech qanaqa mani ham yo'q balki zohid akani man olib tashlabmas yana bir deylik hozir o'zbek jismoniy tarbiya o'sha şey, e, mashg'ulotni o'taydigan mutaxassislar o'zbekistonda juda kam bosh murabbiylar bor bu futbol bilimi man u sporlashmayman lekin mashg'ulotni to'g'ri o'ta bilish o'sha fizik holatini me'yorda ushlashda baribir yevropalik mutaxassislar eng zo'ri va ko'pchilik hozir o'shalarga jalb qilyapti siz ham shtabizga bitta aniq ma'lum bir mutaxassisni jalb qilib olib masalan keyingi nasib etsa yangi jamoangizda o'sha murabbiy bilan ishlash bir sal rang baranglik sal zamonaviy futbol tendensiyalariga javob beradigan darajasida bo'lmasligi kerak bunga juda kind of to'g'ri aytib o'tdingiz birinchisi murabbiy sifatida mani o'zimni niyatim ham gapni ochig'i o'sha o'zbekiston futbol assotsiyasi yig'ilish bo'lganda ham aytgandim o'zbekistonlik murabbiylarni xorijga kuchli jamoalarga malaka oshirishga jo'natish kerak yoki biz murabbiylar o'zimiz imkon topib no borib o'rganishimiz kerak agar imkon bo'lsa mana hozir jiyanim qozonda o'ynayapti balkim qozonga borib kelib juda katta farq qiladi o'zbekiston futbol murabbiy murabbiylarni ishga bo'lgan yondashuvi tashkiliy ishlar bo'yicha hamma tomonlama siz aytgan savolga kelsak gapni ochig'i sinalmagan yordamchini olish har doim ham juda bilimli bo'lgan taqdirda ham har doim ham o'zini oqlamaydi chunki hozir nima desam ekan oldingi murabbiylar paytida bir birini o'rniga ko'z tikish yoki uni olib tashlab turib qandaydir kamchilikni aytib uni o'rniga o'zi bo'lib olish yoki bo'lmasam aytaylik birga borib yoki o'sha o'rniga ko'z tikish degan holatlar bo'lmasdi o'shaning uchun yordamchi tanlashda juda yam ehtiyot bo'lishiiz kerak zohid aka nimaga man zohid aka mani yarim so'zdan tushunadi desam ham bo'ladi bo'ladimani mani talablarimni biladi kerakli paytda moslashadi siz aytgan fikrga amal qilib biz avgustin cheritsan jamoaga taklif qildik man o'ylaymanki bu juda yaxshi mutaxassis biz yangilik olib kira oldik turon jamoasiga unga man o'ylaymanki kerak bo'lsa u asos tarkib jamoasidan qarshi o'rinbosirlar tarkibiga ham nisbatan injoroq bo'lgan futbolchilarga ham e'tibor berib ishlashga tayyor edi eng qizig'i mana hozir shu savolingizga javob beraman sinalmagan bo'lsa biz avgustin bilan birga ketyapmiz men telefonda ishdan bo'shaganimni eshityapman bir minut o'tmasdan avgustinga telefon bo'lyapti avgustin biz bilan qolasanmi trenerni olib tashlayapmiz san bilan ishlamoqchimiz u shunaqangi asabiylashyaptiki nima nimaman shunaqa insonmanki san bilan keldimda hozir sani olib tashlab turib сразу man, man qolaman nima ertaga man nima degan odam bo'laman qanaqangi nima qilaman ishlayman kim mani chaqiradi bunaqa deb shunaqangi asabiylashyapti aytmoqchi bo'lganim avgustin chaqirganim ham eng yaxshi qarorlardan to'g'ri qarorlardan bittasi bo'ldi lekin unga ham o'zini imkoniyatini ko'rsatish uchun vaqt kam bo'ldi aytmoqchi bo'lganim shunday yoningizda ishonchli insonlar bo'lsa misol uchun avgustin zohid aka bilan qayerga bo'lsa man uh, bemalol o'zim uh, uchun xavotir olmasdan qo'rqmasdan ketishim mumkin har kim bilan ham uh, bunday qiyin yo'lga chiqarmaysiz bu sabablari ham bor bu faktorlar bor lekin uh, mana avgustinni qo'shgandek aytaylik uh, uh, taktika bo'yicha ham shunday murabbiyni jalb qilish uh, fikri bor edi lekin yana bitta narsa hozir siz shuni aytyapsiz lekin uh, eteli, yappa, man, Yor, bu ham bizni murabbiylar kamchiligimiz aytaylik jamoaga kelyapman mana bosh murabbiy man yordamchi bu jismoniy tayyorgarlik bo'yicha bu taktika bo'yicha bu deb o'zimizni uh, nimani taklifni kirgizimizk mutaxassislar bilan o'zizni uh, brigada nimangiz bilan murabbiylar shtabi bilan kelishingiz kerak bizga uh, ko'p jamoalarga borsa qanaqa e hozir qo'shimcha aytaylik e, xorijdan uh, olib kelsak mutaxassis unga pul to'lash kerak boshqa o'zbekcha ekonom rejim uh, to'g'rishu o'zi o'rgatganda o'zbek murabbiylar shani aytyapman bizna kamchiligimiz sanga ishonch bildirishyapti man qanday qilishim kerak edi mana shu aytaylik e, man yordamchi murabbiy uchun ham e, puli bo'yicha e, aytaylik man o'zim shartnoma qildim gaplashaizam keyinroq deyildi xudoga shukur e, riskga yarasha berishdi rahmat lekin e, man ko'proq yordamchiga nisbatan ko'proq oylik qilib berish e, tarafdori bo'lgandim lekin u holat ham bo'lmadi o'shaning uchun e, keldimmi o'tgan yilgi natija qildik mana mana shunaqa shartnoma bo'yicha mana ikki yillik shartnoma mani, mani talablari shunaqa ikki yilga shartnoma qilamiz mana mana yordamchilar i e, xorijdan mana taktik uslub bo'yicha yana bitta murabbiy olib kelamiz mana shu shtab bilan ishlayman ho'p desalaring yaypan futbolni rivojlantirish uchun biz borimizi beraylik agar yo'q bo'lsa mayli xafagarchilik bo'lmasin deb biz hozir qayerdan ish topamiz qayterga boramiz baribir rizqqa yarasha bo'ladi xudoga shukur mana shu paytgacha ish chiqqan Iı, mana shu xatoyimiz biza o'z uz so'zimizda turolmaganimiz biz o'zimizni obro'sizlantirib o'zingni hurmat qilmasang boshqa ham hurmat qilmaydi hozir shu darajaga gapni ochig'i mana shunaqa shartnoma qilganligim sababli aytaylik o'zimni gapimda ayrim vaziyatlarda turmaganligimiz sababli gapni ochig'i o'zimdan ham o'zim xafa bo'lib ketdim siz to'g'ri fikr bildiryapsiz lekin bu bizni aybimiz bizni kamchiligimizga jamoa qo'shimcha mablag' ishlatmasin tejasin futbolchilarga aytaylik aka manaqa sharoitim desa siz aytgandek unda rahbarga yo'naltirish kerak bo'ldi mana shu o'yinchini xohlayapman bo'ldi xohlanglar besh so'mga gaplashinglar xohlanglar o'n so'mga man futbolchi ke uka man uchun o'ynagin o'n so'm emas klub sharoiti bunaqa yetti so'mga kelib bu o'ylayman noto'g'ri man endi hozir mana shu vaqt o'tib bunga amin bo'lyapman man o'ylaymanki xudo xohlasa nasib qilib yana ish taklif qilinsa bu xatolardan to'g'ri xulosa qilgan holda man ishlayman deb o'ylayman bu o'zbek murabbiylarini kamchilig aytib o'tganimdek mirjol aka samel aka babayan ro'ziqul aka berdiyev man bilgan o'zbekistonda murabbiylar mana shular o'z karlenich mana aytaylik aytaylikib ketdi lekin mana qoldi men o'ylayman o'zini oqlayapti baribir murabbiyga vaqt kerak nimaga klub liverpulni qabul qilib olganda to'rt yil vaqt so'ragan mana boqoyb murabbiylar ham sehrgar emas vaqt berish kerak ishonch berish kerak sharoit yaratib berish kerak o'shanda murabbiydan keyin talab qilish kerak man o'ylayman shu o'zimizni aybimiz bu yerda ham Le, lekin sizni bitta tarafingiz bor man buxoro bilan o'yinni ko'rdim buxoro sizarda yaxshi o'ynadi tan oldiz qolgan o'yinlarda deylik bunyodkor bilan o'yinda turon ma, tur murabbiy bo'ldizda chempionat aziya versiyasida bu bejizga emas gap faqat yutishda emasda de. o'yin butun o'yin kartinasini olsa siz raqibdan ustunlik qildiniz va buni uchchala viizda o'ynab yutib kelgan jamoa bilan o'z o'yida qilyapsiz keyingi achko Nasa... olgan jamoangiz surxon hozir masalan oltitalikdagi jamoalardan achko olyapsizda masalan nasab bilan o'yinda man o'shanda man shaxsiy fikrim o'shanda aytib turdim to'g'ri очкko olishga haqli edinlar lekin sal vaqtni ko'proq cho'zib yuborda futbol ustidan sal kulish bo'lib qoldida futbolchilaringizga e'tirozim agar o'sha oshirib yubormaganda o'sha oxirida ayniqsa o'sha ikki sekund qolganda urib ketdida deylik o'shanda ham ochko bilan deylik vaziyat ham bo'ldi ursa yutib ham ketishlariniz mumkin edi nasaf bilan yutkazganimizga qaramasdan man o'ylaymanki o'yin yaxshi himoyalanish bo'yicha qarshi hujumlarga chiqish bo'yicha raqibga imkon bermadiodillik taktik tomondan hamma tomonlam o'ylayman ideal o'yin ko'rsatdik bu yerda nasafni tarkibida individual kuchli o'yinchilar bo'lgani aliqulovni qiyin vaziyatda gol urib ketishi to'g'ri aytib o'tdingiz bu gapni ochig'i o'zbekiston futbolini kamchiliklaridan qunuy holatlardan biri bo'lib qolyapti oxirgi paytda bizga e'tiroz bo'ldi rahbarlarimiz tomon biz to'g'ri tushundik surxon bilan agar e'tibor berilgan bo'lsa biz bir nol hisobda surxonni nima o'ylaymanki kuchliroq tarkib o'yin bo'yicha lekin surxon ham eng kutilmagan natijalardan birini ko'rsatyapti gap surxon jumboq jamoa edida va umboj bunaqangi natija kutmagandi bu yerda murabbiylarni ham ishini munosib baholashimiz kerak tan olishimiz kerak shunday siz e'tiroz to'g'ri bildirib o'tdingiz vaqt biz bunga e'tibor bergan surxon bilan burunul yutyapmiz darvozabonimiz qo'yyapti tezda o'yinni boshlab ketyapti xohlaysizmi xohlamaysizmi o'yindagi bosimni kamaytirish tempni pasaytirish uchun bundan foydalanilyapti to'g'ri ayrim vaziyatlarda oshirib yuborlyapti lekin man bunday talabni hech qachon qo'ymayman qo'ymaganman va eng qizig'i surxon bilan biru nol yutyapmiz birinchi taymdan keyin jamoa rahbarlarii aka vaqt cho'zishmasin ho'p bo'ldi aytib qo'yganman o'yingacha tayinlagan futbolchilarga qanaqa bo'lsa ham unaqa yotbolmanglar o'ynaymiz bo'ldi mana shunaqangi sizlarga talab tanaffusda kirib o'sha rahbarlardan biri vaqt bo'ldi man aytib qo'yaman ko'nglingizni xotirjam qiling keyin o'yindan keyin raqim nima shosha pisha anaqa qilyapsan desam e aka manga kelib gapirishdi vaqt cho'zma o'yna man o'ylayman to'g'ri aytildimi lekin tanaffus paytida kirib bunaqangi futbol sizdan chetlab o'tib mana shu holatlar ham bo'ldi bu e'tirozni man hozir siz to'g'ri aytyapsiz rahbarlar aytgandey man to'g'ri qabul qildim man futbolchilar tayinladim bunday holatlardan qochishimiz kerak edi no lekin aytmoqchi bo'lganim e, e, baribir ishonch bor edi jamoaga umid bor edi man e, bekorga aytmadimki e, avvalo xudo lekin jamoa tushib ketmasa man yeah, faqat murabbiylik qatlargadir boraman o'rganaman lekin bosh murabbiy bo'lib ishlamayman chunki e, e, boshqa kasb bilan shug'ullanmayman boshqa ishim yo'q e, futbolchi paytida yuraverasiz e, e, har doim shunaqa bir xilda davom etadi deysiz lekin hayotni shunaqangi zarbalari bo'lishi mumkinki keyin miyangizga urganda nimaga man mana shu yerda noto'g'ri qilgan ekanman futbolchilarga ham aytaman hozir qadriga yetinglar har bir mashg'ulotna har bir o'yinna muxlislarni kelishini muxlislar olqishini rahbarlar pul to'lash murabbiy bo'lsalaring bosim yuz barobar ko'p birinchidan har bir futbolchi ham futbol tugatgandan keyin murabbiy bo'lish oson kasb emas ikkinchidan agar murabbiy bo'lgan taqdiringda ham bu juda katta bosim uyingizdan uzoq yurasiz bola chaqangizni tarbiyasiga a e'tibor bera olmaysiz asabinigiz ketadi birinchi bo'lib futbolchilar yuraveradi ishdan ketasiz и bir xil payt xafan bo'lib ketasiz futbolchilardan nimaga futbolchilar uchun tog' bo'lib turasiz rahbarlarni oldiga kirasiz pul ber deysiz ko'ziga yomon ko'rinasiz talab qilasizda sizni ishdan olib turgan paytda bunday yelkama yelka borib e nima qilyapsizlar tegmanglar biz turamiz mana neftchi bilan hech bo'lmasa imkon beringlar yoki bo'lmasam boshqa holatlar baribir shunaqa holatlar bo'lmaganda ayrim va to'g'ri juda yam aytaylik hurmat qiladigan futbolchilar bor aytaylik o'n million oylik berib turgan bo'lsa misol uchun to'ronga yetti millionga olti millionga kelgan futbolchilar ham bor man ulardan minnatdorman lekin aytganingizdek mablag'ni tejaganingizni jamoani manfaatini o'ylaganingiz hammasi esdan chiqib ketar ekan natija qilmadingizmi uzr bor damino shuning uchun man o'ylaymanki juda katta dars bo'ldi oxirgi yillar man uchun bundan to'g'ri xulosa chiqaraman boya aytdizki o'sha bonusda ham bonusdto'g'risi man xafa bo'lib ketdim endi jamoa superliga olib chiqib man shuncha jamoani pulini o'ylayapsiz nima sizga yo o'zi umuman murabbiylar murabbiylar natija kerakmi aniq konkret kelishib olib o'shanga yarasha ishlash kerak ya'ni o'zbekchilik mintalik to'g'ri endi bulardan sal chetlab o'tish kerak professionalizm tomon yurish qilish kerakda bizni murabbiylar kuchli futbol bilimi tushunchasi lekin hamma murabbiylarimiz ham bir joyda baribir qotib qolyaptida buni tan olish kerak bu bitta darajaga chiqqandan keyin qotib qolyapti ya'ni maqsad chunki kattaroq kattaroqemasda maqsad yursam bo'ldi yo'q yo'q noto'g'ri aytyapsiz maqsad katta xudo xohlasa misol uchun to'g'ri aytyapsiz man ham aytaylik oxirgi paytda nimaga o'sishdan to'xtagan bo'lishi mumkin man ham aytaylik yangi qandaydir yangilik olib kirishni xohlayman buning uchun man aytaylik o'zbekistonda mana hozir timur kapaz yaxshilayapti o'zimizni ro'ziqul aka berdiyevni aytaylik mashg'ulotlar jarayoniga mirjollol aka sa qolganlardek ko'p ishlar jarayonini ko'rganman nimadir man murabbiy sifatida o'sishim uchun chetga chiqishim kerak amaliyotimni oshirishim kerak tajriba olishim kerak shunda aytaylik mana hozir ko'p jamoalar himoya besh uch ikki yoki uch besh ikki deyilyapti shunday uslubga o'tilyapti men ham o'tishni xohlayman lekin bu uslubga o'tish uchun faqat internetda ko'rganingiz yoki qaysidir jamoani o'yinini ko'rganingiz bilan siz u tushunchaga ega bo'lib qolmaysiz chunki bu uslubga o'tish uchun qan, qanday tayyorlash kerak futbolchilarni qanday tayyorlash kerak keraki jarayoni futbolchilarni ongi singdirishingiz kerakki mana vaziyatda qayerga yugurishi kim kimni страховка qilishi bularni o'ziz bilmasdan turib bu sxemaga mana hamma o'tyapti men ham o'taman deb o'tib oldingizda o'zingizda yuz foiz bilim tushuncha yo'q o'shaning uchun man o'ylaymanki to'g'ri aytdingiz agar imkon bo'lsa albatta borish kerak murabbiylar o'zini ustida ishlamasa man o'ylaymanki shu bir xil darajada qolib ketadi masalan ro'ziqul berdiyev ham o'n yildan buyon nasafda ishlayaptilarda lekin deylik shtab o'zgarmaganda masalan to'g'ri shuhrat aka toshpo'latovni hurmat qilaman zo'r inson lekin yangi yana bitta man o'ylaymanki ro'ziqul deb aytsa nasab ya bitta shtat ocholmaymiz demasa kerak masalan sal rivojlanish kerak demoqchimanda chunki bu narsa baribir asli yakunda kelib o'zbek futbolini yo rivojiga yo bir joy qotib qolishiga baribir hissa qo'shadida tashkiliy taraflama mayli babayan haqida hamma har xil fikrdada lekin tashkiliy taraflama babayan baribir sal bir pog'ona yuqoriroq o'zbek yuz foiz masalan har yili man o'tgan yili bi, somi bilan ishladi mayli endi u qanaqadir sabablar bilan ketdi va bu yil yana boshqa xorijlik mutaxassis bilan baribir ishlayaptida ya'ni uyam, çunum, biyette, ki, barb, e, kanga, e, işte, u ham tushunib yetyaptiki baribir xorijdan bunaqangi mashg'ulotlar jarayonni jamoa tayyorlashda foydalanish u qo'l kelyapti aytmoqchi bo'lganim mana shunaqa jihatlarda и yana bitta tarafi mani bu ham shaxsiy fikrim man to'g'risi baribir ishonmaymanda yoki berdiyevga yoki mirjalol aka qosimevga yoki sizga yoki deylik ulug'bek baqoyevga yana kim davron aka fayziyevga masalan yoki vadim abramovga yordamchilari karlenich mana bu yerda noto'g'ri qilyapsiz man mana bunaqa deb ayta olamimi jazm qila olamimi man shaxsiy fikrim ishonmayman shunaqa deyishga birinchidan gapni eshitib tushib ketadi sizga ham bironta o'sha zohid akami yoki boshqami sizga shunaqa keskin baxtiyor aka man chunki siz ham insonsizham siz bilasiz hamma murabbiylar biladi lekin adashishi mumkinki to'g'rimi kimdir ayta olishi kerak man shu narsani aytamanki mana o'yin o'yin bo'lib turgan paytda nimaga yordamchilar bilan maslahatlashaman chunki siz juda asabiy holatda ko'rasiz Uh, yordamchilar baribir nisbatan sovuqqonroq vaziyatni uh, yaxshiroq ko'rishi mumkin o'yinchilar bo'yicha yaxshiroq ma'lumot berishi mumkin shu sababli har bitta o'yinchi alishtirishdan oldin yordamchilar bilan maslahatlashaman uh, uh, qanday ko'ryapsizlar holatni aytinglar o'shanga qarab mah maslahatlashib iliş, qilaman lekin siz aytgan jarayon uh, bitta uh, murabbiyda bo'lgan ulug'bek boqoyevda biz uh, buxoroda birga ishlagan paytimizda shu uh, darajaga yetardiki biz shunaqangi uh, bahslashib ketardik man unga fikrimni aytardim endi aytaylik bu futbolchilarga o'yindan oldin ko'rsatma berib turgan paytingizda lekin o'zimiz alohida bo'lgan paytda o'z fikrimizni uh, to'g'riligini isbotlash uchun bahslashib ketar lekin bunday holatlar balkim o'shaning uchun ham qandaydir uh, boqoyevda ham menda ham o'sha payt qandaydir o'sishndi de, aymoqchi ko'rdinizi shunaqa bo'lganki buxoroda zo'r ishlagansizlar yaxshi natija bo'ldi chunki biz uh, bahslashardik uh, ikkalamizni ham mashg'ulotlar jarayonida biz futbolchilarga qo'shilib kvadrat o'ynardi shu darajaga borardiki futbolchilardan ko'ra biz bir birimizga sakrab ularda qandaydir uh, futbolga o'yinga bo'lgan jangga bo'lgan qandaydir ishtiyoqini oshirgan sir, paytlarimiz bo'lgan uh, endi siz masalan ulug'bek baqoyevga siz jazm qila olasizda ayta olgansiz boshqa murabbiylar lekin siz uchun u, etiyap u ma'lum muddatdagi bir anaqa bo'lganda bosqich e, bo'lgan chunki siz baribir mustaqil ishga ketadigan yani, kimdir faqat biladiki u yordamchi u ishdan işte ayrilishdan ham qo'rqadida lekin bizada a aytmaydi to'g'ri aytyapsiz mana uni noto'g'ri qilding deb yordamchi murabbiylar kamdan kam hoa o'yin paytida kerakda chunki siz hamma ah, narsani o'n çoğu... bir futbolchini o'n bir futbolchini butun harakatini baholay olish uchun qilolmayi to'g'ri aytyapsiz to'g'ri aytyapsiz lekin yordamchilar maslahat berishadi lekin mana uni noto'g'ri qilyapsan deb har doim ham aytishmaydi lekin mana avgustin keldi zohid aka bilan avgustinga ham rahmat deb aytishni xohlagan bo'lardim shu vaziyatda erkaklardek nima qildi ochiq oydin aytdi azamich san bilan keldim baxtiyor aka deydi вместе пришли вместе уйдем тебе тоже спасибо keyinchalik yana ishlaymiz bu inson bilan man qaysi jamoaga borsam aytaylik birga ishlashga tayyorman zohid aka ham qo'lidan kelgancha yordam beradi shtabimizga baribir aytib o'tganingizdek kuchli nisbatan bizdan mandan bilimliroq bo'lgan uning uchun faqat xorijlikni olib kelish mumkin aytib ayt xorijlik murabbiy tanlashda ham adashmaslik kerak hamma xorijlik murabbiylar ham o'zini oqlamayapti sizda hozir fursat borda yaxshi bilib insoniylik taraflarini endi masalan yaxshi bitta shtab tayyorlab olsangiz o'zizga variant hozir deylik aytib bo'lmaydida yaqinda yana bitta variantingiz bo'lishi mumkin lekin siz yana tayyor holatda borsangiz osonroq ishlay olasiz deb o'ylayman to'g'ri aytyapsiz o'shaning uchun uh, man o'ylaymanki hozir imkoniyatdan foydalanib rubinni uh, birorta o'yiniga borib kelmoqchiman yana boshqa jamoalar rubin orqali deylik slutskiy ham masalan tem более uh, u sizga ya, yaqin u ham masalan bunaqa kirishib ketishga matbuot bilan juda ochiq hozir xarakterida o'shandan ham nimadir o'rnatsa bo'ladiiz bo'ldim hozir uh, rashid rahimov bo'ldi rubinda uh, slutskiy mavsum o'rtasida ketdi gapni ochig'i slutskiy bilan o'sha jiyanim bo'yicha yozda o'zim gaplashgan edim вот futbolchi bo'lgan ekansan jiyaningni ko'rib chiqdik video yozuvlarini har tomonlama ma'qul keldi <coughs> kelsang birga nima qilamiz yana gaplashamiz deb juda ya, yaqin aloqa bo'lgandi lekin alishib ketdi endi hozir endi rashid aka bilan ham крылlя sovetovda o'ynagan paytimda mani krila sovetovga jo'natgan avvalo ytanishtirgan edi endi mani bilmasa ham kerak lekin man o'ylaymanki borib shunaqangi bir hafta shunaqangi o'rganmoqchiman ko'rmoqchiman desam yo'q demasa kerak man o'ylayman buni yo'lga solamiz xudo xohlasa va o'zi umuman masalan sizni man bilaman man masalan shota arveladze kelganda paxtakorga ishonmaysiz man boshedi deyarli har o'sha şey, mashg'ulotiga borganman o'zim uchun qiziq bo'lgan o'zbek murabbiylarini ko'rganman u darajada yoki ko'zim o'rgangan u darajada qiziq lekin arveladze keldi ko'rdim boshqa darajada sh sizni ko'rganman o'sha şey, siz paytiz borib o'rganib nimadir qarab shuni boshqa o'zbek murabbiylari o'ziga ep ko'rmay aa как ko'cha tilida aytganda şey западло shetat qiladida a gapni ochig'i yaxshi tomonlama hayron qoldirgan mani ajoyib inson borib ruxsat so'raganimda baha bemalol kelaver trenirovkani ko'rib bo'lgandan keyin yur biz bilan ovqatlanasan qanaqa ovqatlanish jamoasini jarayonini ko'rasan ovqat ratsioni ham boshqacharoq edi nisbatan ko'p yangilik olganman va gapni ochig'i yana qo'shimcha axborot bilan bo'lishaman yana qanday aytaylik o'yinga ustanovka berish qolgan jarayonlar degan paytda keyin u ketib qoldi shu bilan davom no, etdi bitta gapi menga yoqqan baha deydi o'zbekistonda bilasanmi deydi что неправильно deydi nima noto'g'ri desam вот deydi мы deydi игру проиграли o'yinni yutkazdik deydi у руковоditelя deydi настроение нет rahbardi kayfiyat yo'q deydi -e, uni sharoitda unaqa qil bunaqa qil pulni kech ber qanday deyapti futbol klub bitta tizimni tanladimi yo'lga qo'yib oldimi kamanda yutqizdimi yutkizmadimi o'sha tizim bo'yicha ketish kerak qaysidir kayfiyat ta'sir qilmaslik kerak bu jarayonga misol uchun deydi shotlandiyada deydi glazgo renge bilan selti deydi chempionlik uchun kurashadi qolganlar chempionlik uchun kurashmaydi nima ular futbol o'ynamaslik kerak maytaplarni ham yig'ishtirib tashlash kerakmi avtobus ham bermasli kerak qanday bu noto'g'ri deyapti shuni deyapti de, deyap de, deyap de, deyap bu yerdagi murabbiylar muammosi mana shuni yetkazib bermaydi yutkizdimi e, misol uchun qo'pol gapi ish aravaida jo'natib yuborsa ham o'yinga ha yutkizdiku endi nima qilamiz deb ketaveradi deydi bo gapingizni qarang uzr gapingizni bo'ldimi aytdizki mana bu yosh bolalarni tiqayotgandi bazaga endi ma yutqizib turgundik aytolmadim bu ham nima farqi bor ish jarayoni bir tartibda ketishi kerak bu gapni manga ham aytgan o'sha aytgano'sha gaplasganimi menga nima bizar yutmasak deyapti manga ham aytgan kelamiz hamma boshqacha ertaga yutamiz yana hamma professional bo'lishi kerak ya'ni boshqa xodimlarni ham aytyapti rahbar yani yevropada boshqacha dedida nimaga bitta o'zbekistonda emas masalan sng davlatlarida ham deyarli shunaqaga yaqin dedida va bu juda katta muammo ya'ni rivojlanmoqchi bo'lgan anaqa klub yoki jamoa umuman har inso, bir inson baribir bir xil unaqada bugungi uh, g'alabami mag'lubiyatmi ertaga ta'sir qilmasligi kerakda endi gaplashamiz desak juda gaplar lekin mana hozir aytaylik mana to'ronda natija bo'lmaganiga to'g'ri rahbarlarimiz ko'p harakat qilishdi ishonch bildirishdi ularga katta rahmat lekin ulardan ham ko'ra ko'proq eng jon kuydirgan bosh murabbiy bo'ladi o'shalarni ham ishonchini qozoni shular oldi yuzim yorug' bo'lsin deb harakat qilib aytganingizdek mag'lubiyatga uchrasangiz pastda o'sha bazada endi jamoa bazasi bo'lgan plyus minus tomoni bor ekan bosim yutkazgansiz kayfiyatingiz yo'q pastdan o'tish uchun rahbarlarga duch kelib qolishingiz mumkin boshgi aylanib o'tas. gapni ochig'i bunaqangi holatga kam tushgandim man qaysi jamoada ish boshlaganimda mavsumni bunaqangi murakkab boshlamasdik bu yil juda ham nimadir sabab bo'lib qiyin bo'ldi shu sababli bu noto'g'ri lekin men to'ron jamoasi rahbariyatiga omad oh, tilagan bo'lardim man o'ylaymanki bu jamoa superligadan tushib ketadigan jamoa to'g'ri e, agar aytaylik tushib ketsa vijdonim qiynaladimi yo'qmi chunki beshta to'rt ishladim xolos endi mas'uliyatni yangi kelgan murabbiy olish kerak bu murabbiyni olib kelishda maslahat bergan futbol ichidagi -e o'sha yerda yurgan mutaxassislar javobini endi berish kerak lekin rahbarlarimiz juda ham ishonuvchan yaxshi insonlar edi lekin man o'ylaymanki hammaga ham ishonaverish kerak emas chunki man uyerda ko'rdimki baribir nimaga agent sport direktori agent aytaylik futbolchisi yigirma million yigirma besh million oylikka chiqsa keyin har bir futbolchidan foiz oladi o'shanng uchun buyerda hozir turonda aytaylik zaxirada o'tirgandan ko'ra qatergadir olib borib o'ynatish kerak u yigirma besh millionlik chiqsa keyin pul oladi tezroq chet elga sotish kerak lekin man aytyapmanki bir yil murabbiylikni bir yillik shartnoma beryapsizlar qanaqa qilib yoshlarga e'tibr o'n sakkiz yoshli futbolchingga ikki yildan keyin o'ynab ketishi mumkin mani bir yillik shartnoma man uni trenirovka qildirib vaqtimni ketkazib nima naf deyapmanda bo'gri mantiq yo'q deyapman o'shani uch yillik to'rt yillik kontrakt bo'lsa mayli rahbariyat tomonidan mana aka mana mana u yoshlarimizni rivojlantirishimiz kerak mana mana ularni qatoriga sekin sekin qo'shib boring siz qo'shib borasiz siz bitta tur ishlaysizmi shartnomangizda shartnomadan bilib turibsiz ishonchsizlik aytganingizdek xohlagan paytda birinchi turdan keyin oxirgi o'rinda bo'lsa ham bo'shatish chunki shartnoma shunaqa mana ham ha mayli kel ishon uch to'rt yil ishlaymiz gapni ochig'i o'ssa bo'ladigan joy yaxshi joyda mana shunaqangi qilindi o'shaning uchun man rahbarlarimizga sabr toqat tilagan bo'lardim man o'ylaymanki bu vaziyatdan jamoa chiqib ketadi sog' bo'lishsin lekin man yurakdan ishladim qayerdadir noto'g'ri yurgan yo'lim yo'q yoki birorta futbolchini olib kelishdan manfaat faqat klubni manfaatini o'yladim yaxshi jamoa tuzishga muvaffaq bo'ldik lekin afsuski natija bo'lmadi natija bo'lmasa baribir murabbiy aybdor <laughs> shu mana hozir qarang agenkada mirzal qosinv bemalol ishlay oladilar shartnoma muddat uzay ishonch bor va yaxshi ishlash mumkin navbahorda samel babayanda shartnoma muddat uzaytirilgan bemalol yaxshi ishlash mumkin va ikkala jamoada ham rivojlanish baribir bor tan olish kerak va hozir man qoyil qolganim chiqdiyu ulug'bek baqoye buxoroga bordi va ikki ming yigirma beshinchi yilgacha shartnoma imzodi bu o'zini o'zi hurmat qilish boshladi demak va sizga ham tilagim keyingi jamoa qaysi bo'lishidan qat'iy nazar endi murabbiy jamoa tanloolmaydiku shunaqa unaqa qonun qaysi jamoa bo'lishidan qat'iy nazar ko'p yillik yaxshi bir e, loyiha qilib e, yaxshi reja qilib zo'r shtab bilan borib va o'sha o'ziz istaganday niyat qilganday maqsad qilganday o'sha ishlashingizni tilab qolaman endi to'g'risi bugungi e, pодkasta gaplashamiz deb nomlangandik imkon um, darajasida gaplashdik to'g'ri muammolar -ma gaplashadigan mavzularimiz juda ko'p lekin baribir uh, muxlislarni ham vaqtini inobatga uh, olishimiz kerak chunki juda ko'p uh, davom etib borsa ham baribir hammani o'zini ishi bor va bu yetarlicha gaplashdik deb o'ylayman va kelasi sonlarda balki yangi jamoa rolida yoki bir mehmon sifatida chaqirib bemalol o'zbek futboli haqida soatlab kunlab gaplashsa bo'ladi baxtiyor aka bilan agar birorta gapirmoqchi bo'lgan gapigiz qolgan bo'lsa bemalol endi to'g'ri juda gapni ochig'i o'zbekiston futbolida baribir muammolar yetarlicha endi gapni ochiq bu muammolarni yuzaga olib chiqaman desangiz ko'p vaqt ketadi noto'g'ri tushunishadi lekin bu muammolar bartaraf qilmasangiz o'zbekiston futboli baribir rivojlanish qiyin shu yoshlar darajasida keyingi bosqichga chiqyapti lekin afsus to'xtab qolinyapti man o'ylaymanki bu ichki muammolar sabab keyin mana sizlar shu jurnalistika sohasida ishlaysizlar mana agmkda ishladiz man gapni ochig'i agmkda ishlaganingizda ishga yondashuvingiz baribir har bitta mutaxassis jamoada ishlagan jamoa manfaatini o'ylash kerak bizda qanday holat bo'ldiki blok anaqa post chiqyapti maktab bolalariga yutkazdik keyingi o'yin maktabni bitirganlarga neftchiga qarshi degan post chiqyapti buni o'qib gapni ochig'i jamoada ishlab turgan press bunday chiqarishi to'g'ri jamoani muammolari ichida hal qilish mumkin gaplashish mumkin lekin kimgadir aytaylik qo'shimcha imkoniyat yaratib berish jamoani ustidan mag'zaba og'darishga man o'ylaymanki noto'g'ri deb o'ylayman o'shaning uchun neftchi bilan bo'lgan juda kutib turgan edim neftchi bilan o'yinni yutsak xudo xohlasa shu o'zimizni jamoada ishlaydigan presst javobimni aytaman bu maktab bolalari emas bu o'zbekistonni eng iqtidorli futbolchilari professional jamoa o'zbekiston terma o'zbekistondagi eng yaxshi yig'ilgan saralab olingan и bu maktab o'quvchilarini o'zbekistonda eng yaxshi murabbiylardan biri timur kapadze boshqaradi bu futbolchilar olimpiya terma jamoasi olimpiya terma jamoasi qanday shunaqangi saviyasiz anaqa chiqarish mumkin bitta jamoada ishlayapsizda и man o'ylaymanki emotsional l endi yaktillik ahillik man bo'lmadi deb o'ylayman rahbarlarimizga hamma gaplar ham to'g'ri yetib bormadi e, e, shu sababli man aytib o'tdim turon jamoasi rivojlanishni xohlasa qayerdadir aytaylik bilimi bo'lmagan hech qayerda bitirmagan faqat agentlik bilan shug'ullanadigan bitta mutaxassis kelib hammani o'zini aqlli tutib mana buni bunaqa qilish kerak uni bunaqa qilish kerak desa unga quloq solaversangiz men o'ylaymanki futbol yaypan ko'p jamoalarda bunaqa mutaxassislar bor o'z ishini ustasi bo'lsa shunda men o'ylaymanki futbol rivojlanishi mumkin gapimni oxirida yaypanlik muxlislarga o'z minnatdorchiligimni bildirgan bo'lardim chunki biz olimpik jamoasiga yutkazganimizdan keyin jamoa kiyinish xonasiga <impleas> kirishdi baxtiyor aka kayfiyat tushirmang oxirigacha siz bilanmiz xudo xohlasa chiqib ketamiz deb ishonch <impleas> bildirishdi o'shaning uchun sog' bo'lishsin man o'ylaymanki balkim vaqt soati kelib qachondir ko'rishib qolamiz turon jamoasi rahbarlari bilan do'stona xayrlashdik sog' bo'lishsin man o'ylaymanki qilgan mehnatlariga yarasha baribir taqdirlanishadi kelasi safar xayrlashish yaxshi ma'noda va professional xayrlashishingizni tilab qolaman